Assalomu alaykum YouTube kanal obunachilarimiz. Xo'p. Lenovo Legion Pro modelini olib qolganmiz. Xo'p, Toshkentdan olishgan ekan. Windows'dan ko'ngillar to'lmayapti, yaxshilamayapti, qotib qolyapti deyishdi. Xo'p, buni o'zimiz yaxshi Windows'dan qo'yib beramiz. Kuzatishda davom etinglar. Alohida to'xtalib o'tamiz. 20 volt 300 vatt ekan. Zaryadni shunaqa qotdi. Mana endi ko'rishim bunaqasini zaryadligini. Mana oddiy abish noutbuklar. O'g'irligini bilib kutamiz. Juda ham kichkina ekan. Bizda bilib kutiladi. Standart bilib kutgan hisoblanadi bular. Bu ancha qotdi mana. Endi apparat o'zi ham mashinasi juda ham kuchli. O'shani hisobiga shunaqa zaryad qo'yilgan zaryadnik. Bu noutbukimizni xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, Core i7 13700H2 operativniy pamyat 32 GB. Xo'p, SSD NVMe PCIe 4 1 TB. Xo'p, video kartasi RTX 4060 bilan jihozlangan. Ekrani 15:6 165 GHz IPS bo'ladi. Xo'p, protsessorimiz yadroriga kelib o'tadigan bo'lsak, 16 ta yadro, 24 ta potok. Bu juda ham kuchli protsessor bo'ladi. Noutbukimizni tayyorlab edik. Xo'p, buni yoqib test ko'rsatamiz o'zimizga. Arkadaşlar juda ham chiroyli dastlab keladi. Juda ham tez. Kimni tayyorlab qo'ydik, egalarini kutmoqda. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli va sifatli qilib qo'yib berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'linglar. Like va kommentariyalar esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'linglar.